Ular shariatni bilishmaydi ham, tushunishmaydi ham. Demak, siz bilganingiz va tushunganingiz uchun ularni ruxsatsiz chetga chiqib ketmoqchisiz, shunaqami? Sizga nima farqi bor? Amirni Qur'ondan keltirayotgan barcha gaplar yolg'on. Xiyonatkorga o'lim. Ayajon, hammasi yaxshi bo'ladi. Sojil endi u yerdan qaytib chiqa olmaydi. Sen ham odammisan? Biz chiqib ketamiz. Salohiddin! Hamma yollarni bizga boshqacha olib o'tinglar. Tezroq. Mudofaa patrullarini mahalladan qaytarish kerak.